Farg'ona davlat universiteti talabalari va magistrantlari diqqatiga. Ilm yo'lini tanlagan aziz yoshlar, endilikda siz yillik o'quv rejasida belgilangan dars mashg'ulotlari va mavzularni nafaqat oliy ta'lim muassasasiga kelgan holda, balki maxsus platformaga joylanuvchi video darslar orqali ham o'zlashtirishingiz, bilimlaringizni mustahkamlashingiz mumkin. Bu borada biz sizga yaqindan ko'mak beramiz. Ya'ni oliygoh professor o'qituvchilar tomonidan olib borilgan dars jarayonlari tasvirga olingan holda taqdim etiladi. Biz sizning mukammal va sifatli ta'lim olishingiz tarafdorimiz. Siz istagan paytingiz va joyingizda ushbu darslarni tomosha qilishingiz va mavzularni mukammal tarzda o'zlashtirishingiz mumkin. Farg'ona davlat universiteti rahbariyati talabalar uchun qulay va mukammal ta'lim sharoitlarini yaratib berishga hamisha tayyor. Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Men Halmat va Shohsuhamad Aminovna, Farg'ona davlat universiteti tabiiy fanlar fakulteti ekologiya kafedrasi dotsentiman. Bugun sizlar bilan o'tiladigan temamiz ekologik halokat va uning oqibati, yuzaga keladigan muammolar. Birinchi rejasi ekologik muammolarni tarkib topishi, global ekologik muammolar va ularning oqibatlari, mintaqaviy va mahalliy ekologik muammolar. Mana hozirgi vaqtda inson faoliyati ta'sirida biosferaning o'zgarishi juda tezlik bilan boryapti. Inson yer qurrasini qiyofasini o'zgartirishda katta geologik kuch sifatida vujudga kelgan degan olimlarimizdan biri Vernadskiy. Endi insonning tabiiy jarayonlardan noto'g'ri foydalanishi natijasida 20-asrning o'rtalarida ekologik muammolar vujudga keldi va avj olib ketdi. Ekologik muammolar o'zi mana shu insonning tabiatga ta'siri hamda tabiatning insonga aks ta'siri natijasida vujudga keladi. Endi mana shu ekologik muammolar mana iqlim o'zgarishi, hayvonlarning yalpi ko'chib ketishi, tabiatdagi muvozanatning buzilishi oqibatida turli miqyosdagi ekologik muammolar shakllanmoqda. Ularni quyidagi guruhlarga ajratamiz. Birinchisi global, umumbashariy deyiladi. Ikkinchisi regional, mintaqaviy muammolar hamda uchinchisi lokal, mahalliy muammolar. Global ekologik muammolar dunyo bo'yicha kuzatiladigan tabiiy antropogen va sof antropogen ta'sirlar natijasida yuzaga kelib, umum bashariyatga tegishlidir. Ana shunday ekologik muammolarning ba'zilari bilan tanishamiz. Atmosferaning dimiqish hodisasi. Keyingi yillarda mana atmosfera tarkibida karbonat angidrid miqdori ko'payib ketdi. Ya'ni ko'payib borayotgani mana yer yuzidagi harorat 100 yil ichida 0.5 gradusdan 1 gradusga ortdi. Iqlimning keng ko'lamda o'zgarishi, atmosferadagi sanoat chiqindilar va avtotransportlardan chiqayotgan gazlar bilan bog'liqdir. Yer yuzasining global isishi, ya'ni atmosferaning dimiqishi, karbonat angidridning havo tarkibida ortib ketishi, o'rmonlarning kesilishi, shuning bilan birgalikda tosh ko'mir va benzin kabi yoqilg'ilarning yonishi atmosferada to'plangan karbonat angidrid gazi tufaylidir. Ana shu zaylda ahvol o'zgarmasa, 21. asrga kelib, havo harorati 1,5 gradusdan 4,5 gradusgacha ortishi mumkinligini olimlarimiz ta'kidlab ketgan. Bunga misol qilib mana aytsak, iqlim o'zgarishi, cho'llanish jarayoni, yog'ingarchilikning o'zgarishi, dengiz va okeanlardagi sathini ko'tarilishi, muzliklarni erishi, hamda mana shu muzliklarni erishi natijasida muzliklarni kamayib borishini aytsak bo'ladi.
Mana bu rasmda ko'rinib turibdiki, mana atmosferada karbonat angidrid miqdorini ortishi hamda mana zaharli gazlar bilan havoni ifloslanishi hamda iqlim o'zgarishi natijalari mana shu rasmda ko'rsatilib o'tilgan. Bu rasmda ham mana yong'inlarda yonishi albatta yong'inning yonishi hamda shu yong'inlar natijasi atmosferani zaharli gazlar bilan ifloslanishi. Buning albatta bular ko'proq antropogen omillar natijasida vujudga keladi. Mana ushbu rasmda ko'rsak, mana bu katta-katta shaharlarni zaharli gazlar, ya'ni zaharli gazlarning turlari bu smoglar deyiladi. Smoglar bu zaharli gazlar deyiladi. Katta-katta shaharlarda avtomobillar ko'pligidan kelib chiqadi. Mana bu joyda esa urbanizatsiya shaharlashuv natijasida, ya'ni keng maydonlarda shaharlashishi hamda zavod va fabrikalarni ko'payishi endam o'simliklarni kamayishiga olib keladi. Global muammolar aholi iqtisodiy ijtimoiy taraqqiyoti va atrof muhit o'rtasidagi o'zaro muammolar, ya'ni o'zaro munosabatlar natijasidir. Global muammolar birinchidan jami insoniyatga barcha mamlakatlar, xalqlar, elatlar, millatlar ta'sir ko'rsatadi. Ikkinchidan iqtisodiy ijtimoiy sohalarda katta talafotlar, inqirozlarga sabab bo'ladi. Ya'ni u chuqurlashgan taqdirda esa jahon sivilizatsiya mavjudligiga ham xavf soluvchi. Endi uchinchidan buni yechimi albatta umumbashariy, ya'ni barcha xalqlar birgalikda mana shu jarayonlarga o'z ta'sirini ko'rsatish va yechimlarini topishdan iboratdir. Global muammolarning soni taxminan 10 tadan 40 tagacha boradi. Endi lekin shularni ichida asosiy eng muhim integral muammolar soni 10 tadan oshmaydi. Ular quyidagilardan iboratdir. Rivojlanayotgan mamlakatlarni qoloqlikdan chiqarish muammosi. Tinchlik va qurolsizlanish, yangi jahon urushlarini oldini olish muammosi. Ekologik muammo, demografik muammo, energetik muammo, xomashyo muammosi, oziq-ovqat muammosi, dunyo okeanidan foydalanish muammosi. Shuning bilan birgalikda koinotdan tinch maqsadlarda foydalanish muammolari asosiy muammolardan hisoblanadi. Mana ushbu rasmda ko'rib turibsizlarki, albatta antropogen omillarning ta'siri natijasida kelib chiqqan bu global muammolar. Ya'ni global umumbashariy muammolar. Mana bu rasmda ko'ryapsizlar, dengizda yoki okeanda tankerlar, neft tankerlarini qulashi mana bu joyda ko'rsatilgani. Bulardan tankerlardan chiqqan neftlar mana suvni ifloslantirishi. Albatta suv ifloslangandan keyin suvni usti neft plyonkalari hosil qiladi. Bu neft plyonkalari hosil qilgandan keyin havo almashinuvi buziladi va havo almashinuvi buzilishi natijasida suvdagi turli organizmlarni falokatga olib keladi. Endi ozon qatlamining siyraklanishi. Endi bilamizki, ozonosfera atmosferaning muhim tarkibiy qismi hisoblanib, u iqlimga va yer yuzasidagi barcha tirik organizmlarning nurlanishdan saqlab turadi. Atmosferada ozonning eng muhim xususiyati uni doimo hosil bo'lib va parchalanib turishidir. Ozon quyosh nurlari ta'sirida kislorod, azot oksidi va boshqa gazlar ishtirokida hosil bo'ladi. Ozon kuchli ultrabinafsha nurlarni yutib, yer yuzadagi tirik organizmlarni himoya qiladi. Endi bu ultrabinafsha nurlar borgan sari ko'payib bormoqda. Ko'payishi natijasida odamlarda turli xil kasalliklar, teri kasalliklar keltirib chiqaradi. Teri kasalliklarga masalan bunga misol qilib teri rakini olsak bo'ladi.
Bugünkü günde mesela terrak kasallıkları ushbu nurlar ta'sirida kelib chiqadi. Hozirgi davrda mana freonlardan keng foydalanish. Natijasida aviatsiya gazlari, ya'ni atom bombalarining sinovlari ham mana shu atmosferadagi yetarli miqdorda ozon to'planishiga imkon bermayapti. Bu esa ultrabinafsha nurlarni tushishiga olib kelmoqda. Chuchuk suv muammosi. Quruqlikda chuchuk suv va uning biosferadagi roli albatta nihoyatda katta. Agar suvsiz insonlarni yashashi juda ham qiyin bo'lar edi. Endi gidrosferadagi chuchuk suv miqdori juda oz. 2-2.5%. Jamiyatning rivojlanishi bilan aholining chuchuk suvga bo'lgan talabi kundan-kunga ortib bormoqda. Bizning asrimizda chuchuk suvdan foydalanish hozir 7-10 barobarga oshdi. Yiliga 3-3.5 ming kubometr suv sarflanadi. Qurg'oqchil zonalarda daryolar suvdan to'liq foydalanilgan holda ularning suvi yetmay qolmoqda hozir. 1980-yil boshlarida bunday holat Afrika, Avstraliya, Italiya, shuning bilan birga Meksika, Ispaniya, endi o'zimiz O'zbekistonda bo'lsak, masalan, Amudaryo, Sirdaryo va ba'zi bir boshqa daryolarda bu narsa kuzatilgan. Daryolarning sanoat va maishiy zaharli moddalar bilan ifloslanishi o'sib bormoqda. Bu ko'rsatkich daryolarning umumiy suv miqdorini 10%ni tashkil etadi. Daryolardagi toza suvlardan yildan yilga har xil erigan moddalar, zaharli ximiyaviy moddalar, bakteriyalar miqdori ortib bormoqda. Pestitsidlardan foydalanish muammosi, ushbu zaharli moddalar guruhiga begona o'tlarga qarshi, zararkunandalarga qarshi, turli xil kasalliklarga qarshi, masalan, o'simliklar kasalliklarga qarshi albatta pestitsidlar qo'llaniladi. Bu pestitsidlar ham o'z tartibiga ko'ra bo'linadi. Masalan, shiralarga qarshi akaritsidlar, begona o'tlarga qarshi gerbitsidlar, barglarni to'ktirish uchun masalan paxtazorlarda ko'proq qo'llaniladi. Defoliantlar, desikantlar qo'llaniladi. Endi bu pestitsidlar zaharliligi juda kuchlilari ham bor. Endi bular atmosferada uzoq masofalarga tarqalishi, shuningdek suv orqali dala, daryo, ko'llardan o'tib dunyo okeanlarida to'planadi. Eng xavfli joyi shundaki, ular ekologik oziq zanjiriga qo'shilib ketmoqda. Ya'ni ular tuproqdan, suvdan o'simliklarga, o'simliklardan hayvonlarga va hayvonlardan insonlarga o'tadi. Ya'ni oziqa zanjiri orqali, ya'ni insonlarga ham o'tib boradi. Ya'ni pestitsidlar har bir bo'g'imda zararli va ziyon keltiradi. Ushbu rasmda shaharlashuv, urbanizatsiya, mana bu joyda qorlarni erishi, qorli zonalarda kamayishi ko'rsatilgan, ko'rib turganingizda. Endi mana shu aytgan pestitsidlarimizni zaharli ta'sirini oldini olish uchun quyidagi chora-tadbirlarni amalga oshirishimiz kerak. Birinchisi, hayvon va odamlarga ta'sirini kamaytirish, ya'ni susaytirish. Ikkinchisi, tuproq va suvlarda to'planishini oldini olish. Uchinchisi, tez parchalanuvchi va beqaror pestitsidlarni sintez qilish. To'rtinchisi, pestitsidlardan foydalanishda iloji boricha cheklash. Ya'ni bu degani o'simliklarni biologik usulda himoya qilish. Biologik usulda himoya qilish degani ba'zi bir kasalliklarga yoki zararkunandalarga biologik fabrikalardan gabrabrakan, trixagrama, oltin ko'zlardan foydalanish. 6-chi, tirik tabiatdagi o'simlik va hayvon turlar sonini qisqarishi muammosidir. Mana bu joyda
mana qishloq xo'jaligini rivojlantirishi, qishloq xo'jaligidan suv orqali turli xil pestitsidlarni suv orqali chiqib ketishi. Mana bu rasmda ko'rsatilgan tuproqlarni eroziyaga uchrashi, ya'ni eroziya tuproqni ustki qatlamini shamol yoki suv ta'sirida uchirilib, yemirilib ketishiga aytiladi. Mana shamol eroziyasi, shamol eroziyasi, ya'ni bu, ya'ni shamol ta'sirida yerning ustki unumdor qatlamini uchib ketishi, degradatsiya ham deyiladi bu yerda. Mana bu joylarda tuproqni defoliatsiya eroziyasi deyiladi. Mana tuproqni degradatsiyaga uchrashi, ya'ni kambag'allashuv deyiladi. Tuproqning ustki qavati, unumdor qavatini kamayishi. Endi o'simliklar dunyosi. Endi albatta o'simliklar siz hayotni tasavvur qilish juda ham qiyin bizga. O'simliklar dunyosi ayniqsa yer yuzidagi hayotni ta'minlashda muhim ahamiyatga ega. Bulardan biri o'rmon hisoblanadi. Endi o'rmon aytsak, o'rmon bu tabiatni o'pkasi hisoblanadi. Ha, oldin tropik o'rmonlar muammosi bo'lgan bo'lsa, hozirga kelib mana Orol muammosi bo'lgan. Oldin tropik o'rmonlarning kesilish muammosi bo'lgan. Aholi sonining ortishi, xo'jalik faoliyatini kengayish tufayli tabiatda inson qo'li tegmagan joy deyarli qolmayapti. Istisno sifatida Norvegiyani olsak bo'ladi, Finlandiyani olsak bo'ladi, hamda Rossiyadagi tundra zonalarini olsak bo'ladi. O'simliklar va hayvon turlarini davlat muhofazasiga olish qonunlar orqali ovchilikni to'g'ri yo'lga qo'yish, shuningdek, qo'riqxonalar, milliy bog'lar, buyurtmaxonalar, botanika bog'lari va qizil kitoblarda o'simliklar va hayvonlar turlarini saqlashda bular juda katta rol o'ynaydi va ahamiyatga egadir. Mana bu endi o'simliklarning kamayishi. Ya'ni antropogen ta'sirlar natijasida endi o'simliklarning kamayishi va tuproqlarning degradatsiyaga uchrashi. Bu rasmda. Endi yana bitta muammolardan biri bu cho'llanish muammosi. Cho'llanish muammosi, cho'llanish ham hozir juda tez avj olib ketyapti. Yer qurrasi quruqligini 40 million kvadrat kilometr maydoni qurg'oqchilik mintaqasi bo'lib, mana shu joyda insonlar ko'p yashaydi. 15%dan ortig'i ushbu hududga to'g'ri keladi, ya'ni mujassamlashgan. Mana bu joylarda qishloq xo'jaligi tezkor rivojlanishi, shuning bilan birga sug'oriladigan yerlar, yaylovlardan noto'g'ri foydalanish, o'rmonlarni betartib kesilishi natijasida cho'llanish darajasi yil sayin ortib bormoqda. Inson ta'sirida vujudiga kelgan cho'llar 9.1 million kvadrat kilometrga yetdi. Hozir sayyoramizda yiliga 6 million gektarga yaqin yer cho'lga aylanmoqda. Cho'llanishga orolni misol qilsak bo'ladi. Orol. Orolda nima mana? O'simliklar deyarli kam. Buning orolda mana o'simliklar kamligi uchun tuzlarni uchishi, insonlarni organizmiga ham, o'ziga ham, yashash muhitiga ham orol bo'yi xalqlariga ta'sir qiladi. Ya'ni o'simliklarning juda kam bo'lishi, albatta bunga antropogen omillarning ta'siri. Antropogen omillar ta'siri natijasida Orol dengizida muammolar vujudga kelgan. Endi mana mintaqaviy muammo, mintaqaviy bu regional ekologik muammolar ham deyiladi. Mintaqaviy muammolarda yer yuzining ayrim mintaqalariga xos tabiiy, iqlim, iqtisodiy, ijtimoiy, ekologik tabiat bilan inson o'rtasidagi o'zaro aloqalar natijasida vujudga keladigan ekologik muammolar. Endi bu muammolarni ko'p joylarda regional muammo ham deyiladi. Ba'zi joylarda mintaqaviy muammo ham deb ketiladi. Mintaqaviy ekologik muammolarga baho berishimizning mezoni bu havo va suvning ifloslanishi, tuproqlarning eroziyaga uchrashi,
yaylovlarning kamayishi, o'rmonlardagi daraxtlarning kesilishini misol qilsak bo'ladi bunga. Belgilangan miqdordan oshib ketishi va boshqalar hisoblanadi. Bular Markaziy Osiyodagi mintaqaviy ekologik muammolardan eng muhimi. Bu Orol va Orol bo'yi ekologik muammolar hisoblanadi. Orol dengizi yaqin vaqtlargacha eng yirik dengizlardan biri hisoblangan. Hozir esa juda ham kichkina bir ko'lchaga aylanib qolgan. Oldin Orol umumiy baliqchilik, ovchilik, ya'ni transport vazifasini bajargan hamda rekreatsiya vazifasini albatta bajargan. Sug'oriladigan dehqonchilikning rivojlanish natijasida Amudaryo va Sirdaryoning suv sathi 1970-yilda yilga kelib 37.8 kilometr kub bo'lsa, 80-yilga kelib esa 11.1 kilometr gacha kamayib ketgan. Mana Orolni o'zingizlar ko'ryapsizlar. Orol qum bo'lib qolgan mana. Hamma tomonlari qumlar, suvlari ifloslangan, suv kamaygan. Aholi uchun ham yashash juda ham qiyin sharoitda. Yana mintaqaviy muammolarga kelsak, suvning sho'rlanish darajasi Orolda 9-10 gramdan 34-37 gram litr degan. Ya'ni 1 litrda 34-37 gram tuz degan. Bu insonga juda ham ziyon degan. Chunki inson organizmida tuzning to'planishi unda turli xil kasalliklarni olib keladi. Bu ichish uchun yaroqsiz suvlar hisoblanadi bunday suvlar. Hozirgi kunda dengiz sathini yillik o'rtacha pasayishi 80-100 santimetrdan bo'lsa, endi misol uchun olsak, oldin 53 metr balandlikda bo'lsa, keyinchalik 33 metrga tushgan, endi Orol ikkiga bo'linib qolgan. Orolning qurishi tabiiy, yirik chang to'zon makonga aylangan. Aholi ichadigan suv pestitsidlar bilan, tuzlar bilan ifloslangan. Keyingi 10 yil ichida o'lim Orolda 2 marta ortgan. Bolalar o'limi har tug'ilgan 1000 ta chaqaloqqa 45-90 tagacha to'g'ri keladi. Ayollarning 80% kamqonlik xastaligi mavjud. Orol muammosining hal qilishning tub mohiyati suv resurslaridan samarali foydalanish, ya'ni oqilona foydalanishni amalga oshirish. Orolni saqlab qolish uchun Markaziy Osiyo respublikalari birgalikda harakat qilishi, yagona suv xo'jalik siyosatini ishlab chiqish hamda bunda Orol bo'yidagi barcha tabiiy ko'llarni saqlab qolish e'tiborga olinishi lozim hisoblanadi. Albatta, hamma davlatlar birgalikda bu jarayonni amalga oshirmasa, bitta davlatni o'zi qilish juda ham murakkab jarayon hisoblanadi Orolni tiklash uchun. Mahalliy ekologik muammolar bu lokal ekologik muammolar ham deyiladi. Mahalliy ekologik muammolar turli xil korxonalar faoliyati, yerlarni sug'orish, yaylovlardan noto'g'ri foydalanish natijasida vujudiga kelsa-da, ma'lum hududlar uchun xosdir. Bugungi kunda mustaqil O'zbekistonning yirik sanoat va agrar mintaqa bo'lib, kelajakda dunyoga yuz tutgan mashinasozlik, energetika, kimyo, oziq-ovqat sanoati, transport majmui yanada rivojlanishi ko'zda tutilmoqda. Ishlab chiqaruvchi kuchlarning rivojlanishi respublikada ijtimoiy-ekologik holatga muayyan darajada salbiy ta'sir ko'rsatadi. Respublikamizda tabiatni muhofaza qilishga oid muammolar quyidagilar: yirik hududiy sanoat majmualari joylashgan rayonlarda tabiatni muhofaza qilish muammolari, bu mana Angren, Olmaliq, Chirchiq, Ohangaron, Marg'ilon, Navoiy va hokazo. Ikkinchisi, Orol va Orol bo'yi muammolari. Suv resurslarini muhofaza qilish va ulardan maqbul tarzda
samarali foydalanır. Üçüncüsü, tabiatdagi suvlarni sanoat chiqindilari, pestisidlar va mineral o'g'itlar bilan ifloslanishini oldini olish. To'rtinchidan, o'simlik va hayvonot dunyosini muhofaza qilish va qayta tiklash muammolari va milliy bog'lar tarmog'ini kengaytirish. Bu eng muhim muammolardan biri hisoblanadi. Ekologik muammolar hech qanday chek-chegara bilmaydi. Bitta davlatda o'zida bas. Bu global muammolar dedik buni biz, regional muammolar dedik, mintaqaviy muammolar dedik. Lekin mana shu global muammolar albatta hamma davlatlar birgalikda shu muammolarni hal qilmasa, bitta davlatda o'zida bu muammo hal bo'lib qolmaydi. Shuning uchun insonlar, barcha insonlar suv resurslaridan samarali foydalanish, atmosferani ifloslantirmaslik, ya'ni ob-havo ifloslantirmaslik, insonlarni suvlardan tejab terga foydalanish eng muhim muammolarni hamma birgalikda hal qilishi hozirgi paytda dolzarb hisoblanadi. Albatta, har bitta inson o'zini hissasini qo'shishi kerak. Tabiatni himoya qilishimiz kerak. Albatta, biz tabiatga ta'sir ko'rsatsak, albatta tabiat o'zini aks ta'sirini ko'rsatadi. Biz tabiatga o'zimizni hukmimizni o'tkazmasligimiz kerak. Tabiat bilan biz hamohanglikda yashashimiz kerak. Diqqatlaringiz uchun rahmat.